Assalomu alaykum, aziz teletomoshabinlar. Biz ijodiy guruhimiz bilan O'zbekiston Milliy arxivining muzeyidamiz. Bu yerda aynan Buxoro amirligiga oid ko'plab o'ta noyob va qimmatli hujjatlarning nusxalari ekspozitsiya qilib qo'yilgan. Biz o'tgan galgi ko'rsatuvimizda Buxoro amirligiga oid bir qancha hujjatlar bilan sizlarni tanishtirgan edik. Bugun ham mavzuni davom ettirib, Buxoro amirligidagi ta'lim tizimi va boshqa o'ta noyob hujjatlar bilan sizlarni tanishtirmoqchimiz. Mening qo'limda ana shunday o'ta qimmatli hujjatlardan biri vaqf hujjati turibdi. Bu 1886-yilda ayol kishi tomonidan amalga oshirilgan bo'lib, bu ayolning ismi Poshobibi, ya'ni Hasanobod qishlog'ida yashaydigan bu ayol o'zining 9 tanob yerini maktab uchun ajratganligining. Bundan tashqari Muhammad Elbarsxonning qizi ham Oyposhsho bibi o'zining yaroqli yerlarini madrasa, masjid va maktablar uchun ajratganligining guvohi bo'lyapmiz bu hujjatlarni o'qib. Albatta o'sha davrda momolarimiz ta'lim tizimiga befarq bo'lmaganlar. Biz mana shunday ajoyib hujjatlar bilan bugun sizlarni tanishtirmoqchimiz. Demak, efirda manbalar so'zlaganda ko'rsatuv. Buxoro amirligining ta'lim tizimiga oid noyob manbalar O'zbekiston Milliy arxivida I-126 font ostida saqlanadi. Ammo bu font hujjatlari yetarlicha o'rganilmagan. Manbalarda Buxoro amirligida 3000 dan ziyod xususiy maktablar ochilgani yozib qoldirilgan bo'lib, maktab egalari maktabdorlar deb atalgan. Maktabdorlar pul to'lay olmagan oilalarni ham boylarga murojaat qilib, ularning savodini chiqarishga harakat qilishgan. Ayniqsa bolalarning ta'lim olishiga ayollar befarq bo'lishmagan. Buni ko'plab boy ayollarning vaqf hujjatlaridan ham bilishimiz mumkin. Bu xususiy maktablarda ustozlar bolaning 6-7 yoshgacha to madrasaga chiqqunicha xat savodini chiqarib, o'qish va yozishni o'rgatishgan. Madrasaga chiqqunicha ayrim bolalar 4-5 yoshida Qur'onni ham yod olishgan. Buxoro amirligida yoshlar madrasaga kelishidan oldin xususiy maktablar bo'lgan. Bu xususiy maktablarning soni 2000-3000 ga yetgan. Chunki xususiy maktablarda farzandlar, ota-onalar o'z farzandlarini o'qishga, yozishga o'rgatishgan va ularga mablag' ajratishgan. Madrasalarga kelishgacha bo'lgan davrda mana madrasalarga biz bilamizki 6-7 yoshdan qabul qilingan ekan. Ungacha bu bolalar o'qishdan, yozishdan xabarligi bo'lgan. Maktablar xususiy bo'lgan, o'zlarini uylarida ochib yurgizishgan va ota-onalarni shunday huquq bo'lganki, o'zlariga qulay bo'lgan joyda, xohlagan maktablarda o'qitish imkoniga ega bo'lgan. Bu farzandlarni o'qitadigan insonlar maktabdorlar bo'lgan. Ularning o'sha o'qitadigan, mana biz o'qituvchi deymiz, muallim deymiz, ular shu maktabdorlar deb etilishgan ekan. Xuddi bizda hozirgi tilimizda MTM, ya'ni maktabgacha ta'lim muassasalari bo'lganidek, o'sha Buxoro amirligi davrida ham shu maktablar ochilgan ekan. Maktabni bitqizib madrasaga o'tar chog'ida madrasalarda bilamizki pullik o'qish bo'lgan, ko'pchilikni qurbi yetmagan. Asosan o'sha davrdagi badavlat insonlar yordam bergan bu o'quvchilarga ta'lim tizimini to'xtatib qo'ymasdan davom ettirishlari uchun mablag' ajratishgan. Ko'pchilik mana masalan mana shu hujjatimizda biz ko'rishimiz mumkinki Poshsho bibi Hasanobod qishlog'idagi 9 tanob yerini madrasalarga vaqf qilib qoldirgan hujjatlarni buni muhrlari bilan ko'rishimiz mumkin.
Bizi bilmemiz ki, farzan terbiyesi bilen, onu okumuşlu olup, ilimli buluşu da ayol kişinin rolü çok katta bo'lgan. Ayollar, o'sha badavlat insonlarning ayolları, shunday insonlarga, kam ta'minlangan insonlarga yordam tariqasida shu yerlarini vaqf qilib madrasalarga qoldirishgan. Ular madrasalar, yangi madrasalarni ochish, madrasalarni kengaytirish, keng sharoitlar yaratib berishga qurilishiga mashu ayollarning ham roli katta bo'lgan o'sha davrda. Shu hujjatlarni ko'rib chiqish davomida shuni angladimki, o'zbek xalqini naqadar ilmli, bilimli ekanligini guvohlik beradi shu hujjatlar, muhrlar, vaqf qilingan hujjatlar. Bizga mana necha yillardan beri o'zbek xalqi qoloqligimizni, bilim darajasi pastligi kabi ko'pgina tamg'alarni, gapirlarni aytib o'tishgan, lekin tarixiy hujjatlar buni umuman aksini ko'rsatib beradi bizga, isbotlab beradi. Bizda ta'lim tizimi shu Buxoro amirligi xonliklar davrida juda rivojlanganligi, farzandlar o'sha davrdagi yoshlar, farzandlar juda ilmli, bilimli bo'lganligini ko'rsatib o'tadi. O'rta Osiyoda ta'lim ikki bosqichda: quyi boshlang'ich maktab, yuqori madrasa bosqichidan iborat bo'lgan. Maktab yoki madrasada dars berayotgan domlalarga ba'zan vaqf qilingan mulkdan ish haqi to'lab borilgan. Arxivda shuningdek madrasa o'qituvchilari uchun qay tarzda oylik maosh to'langanligi, amirlik xazinasidan ajratilgan pullar to'g'risida ham hujjatlar mavjud. Bu hujjatlar orqali ta'limga e'tibor, ustozga e'tibor nechog'lik ekanini bilib olishimiz mumkin. Talabalar ustoz yashaydigan ko'chani hashar yo'li bilan ta'mirlab, uning oilasi uchun qishga o'tin g'amlab berishgani haqida hujjatlarda yozilgan. Madrasalarda to'lov imkoni bo'lmagan yetim bolalarga tekin hujralar ajratilib, ba'zida talabalarga ham hozirgi til bilan aytganimizda stipendiyalar to'lab berilgan. O'zbekiston Milliy arxivida mavjud bo'lgan tarixiy hujjatlarda ayollarning o'rni, ayollar vaqf qilgan yer mulklar haqidagi hujjatlarni o'rganamiz. Aynan ayollar tomonidan, mulkdor ayollar tomonidan yer mulklari Makka va Madina shaharlariga uchun vaqf qilinganligi haqidagi ma'lumotlar bugun arxivimizda mavjud. Bundan tashqari, o'z hududimizda mavjud bo'lgan yerlarni ham mulkdor ayollar o'zlari tasarrufidagi mavjud bo'lgan yerlarni hududimizdagi masjid, madrasalar uchun ham vaqf qilganligi haqida ma'lumotlar keltirib o'tilgan hujjatlarda. Shunday hujjatlardan birini bugun e'tiboringizga havola etamiz. Ushbu qo'limdagi hujjat milodiy 1790-yilda yozilgan bo'lib, ushbu hujjatda Muhammad Elbarsxon qizi Oyposho bibi tomonidan o'ziga qarashli bo'lgan yerlar talabalar ilmlar uchun, talabalar uchun, masjid va madrasalar uchun vaqf qilinganligi keltirib o'tilgan. Ushbu hujjat orqali shuni aniqlashimiz mumkinki, ajratib berilgan vaqf qilingan yerlar geografik jihatdan qayerda joylashganligi, ushbu joyning janubiy, shimoliy tomonlarida qanday yerlar mavjudligi haqida ma'lumotlar keltirib o'tilgan va bu yerlar bugungi kunda yurtimizning qaysi hududiga to'g'ri kelishini ham bilib olishimiz mumkin. O'sha davrda ham yer mulk masalalariga juda jiddiy e'tibor qaratilgan bo'lib, bu hujjatda ham ko'plab qozilarimizning muhrlari bosilgan. Bu hujjatdan shuni bilishimiz mumkinki, o'sha vaqtlarda ham ayollarimiz talabiy ilmlarni ilm olishiga o'z hissalarini qo'shishgan, ularni ilm olishiga befarq, be'tibor bo'lishmagan va bu borada ular o'zlarini iqtisodiy jihatdan yordamlarini berib kelishgan. Arxivda saqlanayotgan hujjatlardan bildikki, madrasalar nafaqat Turkiston o'lkasida, balki boshqa mamlakatlarda ham, masalan, Makka shahrida ham vaqflar orqali qurilgan va talabalar u yerda o'qishgan. Hukmdorlardan tortib oddiy odamlar ham Makka va Madina shaharlarining rivoji uchun o'z mol-mulklarini vaqf qilishganini hujjatlar tasdiqlaydi.
o'sha davrda men aytib o'tishim kerakki, atamalar yoki bo'lmasa joy nomlarini nomlash masalasi ham juda turli yondashuvlar, turli jihatdan bo'lgan. Oddiygina ijtimoiy masala, lekin juda ham qiziq masala mavjud. Misol uchun oddiy bir o'sha Madinadagi madrasaga bir mudarrisni belgilash. Shu o'rinda u buni nomi keltiradi, ya'ni bu madrasaning nomi O'zbek. O'zbek ya'ni Madina shahrida O'zbek deb atalgan madrasa bo'lganligi to'g'risida bizda mana ushbu manbada ma'lumot keltirilmoqda. Qisqagina o'sha bu farmon, ya'ni o'sha madrasaga mudarris keltirish, o'sha Madinada shahrida joylashgan, uni nomi esa O'zbek bo'lgan. Ya'ni bevosita bu uni agar ko'radigan bo'lsak, buni tadqiq etib, keyinchalik o'sha hujjatlarni yana balki chuqurroq o'rganadigan bo'lsak, ushbu madrasani kim va qaysi o'sha manbaga qurganligi to'g'risida balki o'sha aynan o'sha O'rta Osiyo, ya'ni O'zbekiston tarixiga oid biron bir kimsa yoki bizning ajdodlarimizdan kelib chiqish ehtimoli ham yo'q emas deb o'ylayman. Bu manbalar Turkiyada o'sha davrida Osmoniylar imperiyasining o'sha vazirini ko'proq arxivlari, hozirgi kunda o'sha Turkiya o'sha arxivi bir katta qismi hisoblanadi. Aynan shu arxivdan olingan hujjatlar. Juda ko'p hujjatlar mavjud. Oddiygina misol uchun darvishlar, fuqarolarni o'sha Buxorodan bo'lgan, boshqa hududlardan bo'lgan o'sha kerak bo'lsa, o'sha moliyaviy jihatdan ta'minlab jo'natib qo'yishni aynan shu hujjatlarda bevosita ko'rsatib o'tishgan. Vaqflarni joriy qilish masalasi juda katta. Bu o'sha eng yuqori, ya'ni hukmdorlar doirasidan darajasidan to o'sha oddiy fuqaro darajasigacha bo'lgan har doim shu O'rta Osiyolik hukmdorlar, masalan, xususan Shohruxni o'sha bevosita Ka'batullohga o'sha kisvani yuborilishiga erishish, bu ham o'sha musulmon olamida o'ziga xos status, ya'ni darajaga ega bo'lganlikdan dalolat beradi. Yoki bo'lmasa bir qancha o'sha Buxoro hukmdorlarini o'sha Makka Madinada turli shu binolarni, inshootlarni qurdirish masalasi va albatta u yerdagi o'sha O'rta Osiyolik, ya'ni o'sha Markaziy Osiyodan chiqqan hojilarni ziyorat qilish masalasini ta'minlab berish yoki ularga o'sha takyalar yoki boshqa narsalarni qurib berish masalasi, albatta bu har doim bizada o'sha homiylik yoki bo'lmasa o'sha ehson qilish masalasi juda ham yuqori turgan va bu bo'yicha ham o'z alohida bir misol uchun bir ko'rsatuv bo'ladi deyish mumkin. O'qish va yozishni bilgan xalq tabiiyki o'z haq-huquqlarini ham yaxshi bilgan va amirga arzlar yoki maktublar yozgan. Buxoro amirligiga oid bunday maktub va arzlarning ayrimlari arxivda saqlanib qolgan. Hujjatlarning alohida qimmatliligiga yana bir misol tariqasida toponimikani misol qilib keltirishimiz mumkin. Ya'ni hujjatlar asosida joy nomlarini biz bilib olishimiz mumkin bo'lgan sababi arznomalarda hujjatlar borish jarayonida joy nomlari keltirib o'tilgan. Bunga yana yaqqol misol tariqasida arxeolog olim Vyatkinni misol keltirishimiz mumkin. U Mirzo Ulug'bek rasadxonasini arxiv hujjatlari, ya'ni vaqf hujjatlari asosida aniqlagan. Bir hujjatda o'sha keltirib o'tilgan Mirzo Ulug'bek rasadxonasini yonida joylashgan degan jumlani olgan va unga joylashgan hududlar nomlarini analiz qilib o'tgan va o'sha jarayon orqali aniqlashga muvaffaq bo'lgan. Bunga misol tariqasida yana I-126 fonddan birinchi ro'yxat 17 yig'ma jilddagi arznomani aytib o'tmoqchiman. Buxoro shahridagi Kamot tumani Kasba mavzesidagi bir guruh fuqarolar o'z hududidagi Amini Ochildiboyni o'z ishiga befarq bo'layotganligi sababli qozi Mullo Muhammad Baqoxo'jaga arz qilishgan, bo'shatishlarini talab qilib arz qilishgan. Qozi ham o'z navbatida o'zidan yuqori turuvchi Qushbegiga buni xabar yetkazgan va shundan so'ng yangi Muhammadiyor degan nomzodni bu lavozimga tayinlashgan. Bunday arizalarda juda ko'plab bir qancha fuqarolar ishtirok etgan. Bulardan birida 16 kishi ishtirok etgan va ularni bir kun och holatda so'roq qilishgan, bir kun
to'q holatda so'roq qilishgan, bir kun zindonband etgan holda va undan so'ng zindonband qilib so'roq qilishgan. Bundan maqsad ularni to'g'ri guvohlik berishga, adolat bo'lishini istashganini biz aytib o'tishimiz mumkin. Sabab o'sha holatni ko'rgandan so'ng inson to'g'ri fikr bildirgan baribir, o'sha noto'g'ri gapirib qo'ymay degan narsa baribir ularni xayolidan o'tgan. Mana shu hujjatimiz kichkina ko'rinishi mumkin, lekin bu hujjat orqali biz Buxoro shahrida Kamot tumani borligiga, kasba mavzesi borligini bilib olishimiz mumkin. Bundan tashqari bu hujjatlar orqali biz shajaralar haqida ham ma'lumotga ega bo'lamiz. Bunga yaqqol misol tariqasida bu ushbu hujjatdagi Ochildiboy degan inson aminlik lavozimida faoliyat olib borganligi, uni o'rniga Muhammadiyor degan boshqa nomzod tayinlanganligi, shu narsalarni ham shajaralarni ham bilib olishimiz mumkin. Bu fondda saqlanayotgan yana bir hujjatimiz maktub hisoblanadi. Bu maktubni ilm ma'rifat parvar inson Ahmad Donish Buxoro amiri Muzaffarxon yoki Amir Abdulahadxonga yo'llagan maktubi hisoblanadi. 19-asrning 2-yarmiga tegishli bo'lgan ushbu maktubda ma'rifatparvar Ahmad Donish Buxoro shahridagi o'z uyida yashayotgani, kutubxonalarda yurayotgani haqida ma'lumot berib o'tgan. Bu ma'lumotlarni uni qidirilayotganiga munosabat sifatida amirga yo'llagan maktubi hisoblanadi. Bundan tashqari Sa'di Sheroziyning Guliston asari ko'chirilgan nusxalarini bezash, ularga naqsh berish to'g'risida avval ham ma'lumot berib o'tganligini ta'kidlagan. Bu hujjat maktub bo'lishiga qaramasdan bu hujjatlardan biz juda ham ko'p ma'lumotlar olishimiz mumkin. Bularga masalan katta-katta asarlarni o'sha nashr qilinganligi, ularni bezash, naqsh berish haqidagi ma'lumotlar bizga ma'lum, juda ko'p asarlar yo'q bo'lib ketgan, bizgacha yetib kelmagan. Lekin mazkur hujjatlarda o'sha ushbu asarlarni o'sha davrda nashr etilganligi, bezalganligini biz bilib olamiz. Mana shu hujjatlarni o'rganish uchun yosh tadqiqotchilarni ham kelib izlanishlarini o'rganib, tadqiqot olib borishlarini istab qolgan bo'lardim va taklif qilgan bo'lardim. Buxoroda o'rta asrlardagi madrasalar nafaqat Movarounnahrda, balki dunyoga mashhur bo'lgan. Hozirgi kunda ham faoliyat olib borayotgan katta nufuzga ega Mir Arab madrasasini qurdirgan shayx Mir Arab Abdulloh al-Yamaniy bo'lib, madrasa 1330-yilda Buxoro shahrining markazida bunyod etilgan. Madrasaga hashamatli baland peshtoqdan kiriladi. U minorayi kalonning yonginasida joylashgan. Madrasa 2 qavatli hujralar bilan o'ralgan bo'lib, Mir Arab vaqtnomasida qayd etilishicha, bu yerdan ko'plab mashhur kishilar yetishib chiqqan. I-126 fondda saqlanayotgan vaqf hujjatlarining yana bir ahamiyati u yerda ko'plab toponimlarni aniqlash imkonidir. Bugungi ko'radigan hujjatimiz I-126 fond 1-chi ro'yxat 70-chi yig'ma jildning 29-chi varog'i hisoblanadi. Unda Buxoro shahar Komi Abu Muslim tumanining aholi turar joy manzillari ro'yxatlariga doir hujjat hisoblanadi. 1914-yilda Buxoroning Komi Abu Muslim tumanida joylashgan jami 112 ta qishloq, ya'ni aholi turar manzilining nomlari berilgan bo'lib, mazkur joylarning ayrimlarida 4 ta yoki 5 tadan masjid borligi ham alohida qayd qilingan. Mazkur masjidlarning nomlari ham ushbu joy nomlaridan kelib chiqib qo'yilgani haqida qayd qilingan. Ushbu aholi turar joylarining nomlari asosan o'sha joylarda yashagan mashhur shaxslarning ismlari Hoji Bibi va Azizobod kabi kasb-hunarlardan kelib chiqib vaqfkor, harroton, rabot kabi biror millat ko'p yashagan hudud, arabon va afg'on kabi ismlarni uchratishimiz mumkin. Hozirgi kunda tadqiqotchilarimiz uchun bu hujjatlarimizni elektron versiyada taqdim etamiz. Buxoroda yaratilgan bosqichma-bosqich ta'lim tizimi dunyoga yoyilgan.
harflarni tovush chiqarib yodlash usuli, o'quvchilarga ta'til berish, diniy ilmlar bilan birgalikda dunyoviy ilmlarni o'rgatish kabi ko'plab usullar Buxoro tajribasidan olingan. Manbalarda 714-yilda Buxoroda an'anaviy maktab bo'lganligi yozilgan. Bu maktab Buxoro arkining o'rnida Zardushtiylarning ihromi ustiga qurilgan. Ammo manbalarda Zardushtiylarning Dabriston deb nomlangan maktablari borligi ham yozilgan. Amirlikka turli davlatlardan kelgan xatlarda esa iqtisodiy munosabatlar bilan birgalikda ta'lim sohasida ham hamkorlikni taklif etishganini ko'rish mumkin. Men hozir sizlarga bu I-126-fondni birinchi ro'yxati 1193-chi yig'ma jild haqida ma'lumot berib o'taman. Bu yig'ma jildda Buxoro amirligi va Istanbuldagi Axtar ro'znomasi ta'sischisi Joniyoz Muhammad Tohir yo'llagan maktubi haqida gapirib o'taman. Bu maktub asosan 20-asr boshlariga tegishli bo'lib, ya'ni bu Said Amir Olimxonning otasi Said Abdulahadxon davriga to'g'ri keladi. Bu davrda o'sha Istanbuldagi Axtar ro'znomasi ta'sischisi Joniyoz Muhammad amirlikka maktub yo'llaydi. Bu maktubda Axtar ro'znomasi haqida ma'lumot berib o'tiladi. Ya'ni o'sha davrda Axtar ro'znomasidan ko'plab millat talabalari foydalanayotganligi va uni 100 dan ziyod nashrlari chiqqanligi haqida ma'lumot berib o'tiladi. Bundan tashqari esa mazkur ro'znomanida amirning ismi chop etilishi ham xatda keltirib o'tiladi. Hujjatda amirlikka kerak bo'ladigan eski asarlar, ya'ni yangi chiqadigan adabiyotlar va ko'plab nashrlar ehtiyojga qarab amirlikka yetkazib berilishi haqida ma'lumotlar berib o'tilgan. Har qanday yangilik eskining takrorlanishi degan gap bor. Bugungi kunda yurtimizda ta'lim tizimidagi islohotlarning tag zamiri o'tmishimizga borib bog'lanadi. Faqat fidoiylikgina bu tizimni rivojlantira oladi. Tarixdan xulosa chiqarib, yaxshi umidlar ila bu tizimning ilg'or g'oyalarini ishlab chiqib, hayotga tatbiq etmoq lozim bo'ladi. Ko'rsatuvimiz yakunida esa yaqinlashib kelayotgan ustozlar bayrami bilan barcha o'qituvchi va murabbiylarimizni bu muborak bayram bilan samimiy qutlab qolamiz. Biz keyingi ko'rsatuvlarimizda aynan mana shunday o'ta qimmatli hujjatlar bilan sizlarni tanishtirib boramiz. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.